yigitlar sizlar tayyorgarlik ko'rib yurasizlar. Yana bir mehmonimiz bor. Keling, hozir taklif qilsak. Demak, Sanatjon Sharipov Sergeli tumanidagi 21 sonli musiqa maktabida Qashqar rubob sinfidan dars berar ekanlar. Ham ustoz, ham sozanda. Keling, Sanatjon. Men bor uzr, birozgina kutirib qo'ydik. Restoranimizni bo'sh joyi qolmadi desak, ishonavering, ishonavering. Mehmonlarimizni ko'ryapsiz, juda ham ko'p. Hattoki men hozir yigitlarimizga mana shu Sanajonni kutib olamiz deb shaylik berdim. Qo'lingizda Qashqar rubobi. Hozir bir daqiqa mikrofonni berib turasizlar. Xushyor qayningiz, men ushlab turaveraman. Qo'lingizda Qashqar rubobi, haqiqiy Qashqarcha rubob. Haqiqiy Uyg'ur millatiga xos bo'lgan Qashqar rubobi. Bizning rubob bilan bu rubobning o'rtasida qanaqa farq bor? Shu ikki og'iz tushuntirib bersangiz. 1936-yil O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, zabardast, bastakor, sozanda Muhammadjon Mirzayev. Menga turasiz. Vodiyga, ya'ni Shohimardonga saylga borgan paytlarida u yerda dorboz hammani xayoliga keldi. O'sha yerda bir o'sha Qashqarlik Mamat Oxun degan odam o'sha xalqni o'sha dorboz o'yiniga yig'ib chaqirib yurgan bo'ladi. Aynan mana shu, ya'ni bu do'lon rubob deylar ekan. Keyin jarchi rubob ham deylar ekan. O'sha odamlarni chaqirib yurganda Muhammadjon Mirzayev ko'zi qiziq tuyuladi va uni xarid qilib Toshkentga olib kelib Usta Osmon Zufar bilan birgalikda buni o'zimizni milliy kuylarimizga xos qilib o'zgartirish kiritadi. Ya'ni Uyg'ur rubobiga o'zgartirish kiritildi. Uyg'ur rubobini andozasini olib, ya'ni qanday, buni kosasi kichkina, bizning Qashqar rubobimiz kosasi kattaroq. Sal kattaroq. Ha. Endi pardalari mana jilkadan boylangan. Bizda latin qalamchilar qo'ygan va bosh qismi, quloq qismi, xullas hamma joyini o'zgartirib, Muhammadjon Mirzayev o'zini gavdasiga mos qilib, ya'ni o'sha Qashqar rubobini hozirgi ko'rinishida Toshkent rubobiga aylantirgan. Endi ha, mana professor ustozimiz Tohir Rajabiy shunday dedilar, aslida bu Toshkent rubobi. Toshkent rubobi deb nomlanadi. Nomlanadi aslida. Mana bu Qashqar rubob mana. Tomoshabinlarimizga yana bir bor manzur bo'lib ko'rsatib qo'yamiz, Qashqar Uyg'ur milliy rubobini farqini, Toshkent rubobini farqi, mana bu bosh qismi deymizmi? Kosa qismi. Kosa qismi birozgina kattaroq bo'lar ekan. Buni ham ovozi, tovushlari o'zgacha, o'zgacha, o'zgacha. Agar malol kelmasa, bir mashhur rubobdan yigitlar yordam berib, rubob ovozini bir eshitinglar, ha? Kompozitsiya eshitamiz. Kompozitsiya qilib o'zingiz chal berasizmi? Albatta. Marhamat, sahnaga. Avvalo sozandalarimiz uzr so'raymiz, chunki bu cholg'uni men bugun ko'rib turibman. Bizda Qashqar rubobimiz bilan juda ham farq katta. Ozgina kamchiliklari bo'lsa, men uzr so'rayman, lekin harakat qilib ko'raman, menga ham qiziq. Bo'ldi, yigitlar bir tashkillashtirib improvizatsiya qilib beramiz, marhamat, sahnaga chiqasiz. Diqqat qilamiz, jonli efirda jonli ijro. Marhamat.
açarken de bu Qashqar rubobining ovozi umuman boshqacha. Endi hozir agar yigitlarimiz tayyor bo'lsa, endi bir mazza qilaylik bir jonli ijrodan, ha? Yigitlar. Rubob deb turasiz. Marhamat. Keling. Demak, Uyg'ur band ansamblidan jonli ijroda